Gentra so'raganlarga, pachka Gentra sotiladi uydan, Surxondaryo viloyati Sariosiyo Sharg'ondan, bugun salondan chiqqan 2023-ga 2024 pachka Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, variant ham bor, xohlasangiz Cheriz bank qilib ham olishingiz mumkin. Qanday videoni boshladik. Barchaga yangi salom, siz bilan Surxon media hamda Surxon tuz kanali. Bugungi videoda hamma Surxondaryo viloyati Sariosiyo Sharg'ondan uydan yangi Gentra avtomobili sotiladi. Bugun salondan chiqqan Kuzib 2023, tex pasport 2024 Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, mexanik Gentra, konditsioner, ABS, xolos hamma narsasi bor. Bez probek Gentra olaman deganlar bo'lsa, niyat qilganlar bo'lsa, bemalol bog'lanasizlar. Undagi salondan chiqqan yangi Gentra avtomobili ko'rishingiz mumkin. Hammaga nasib qilsin. Undagi xo'p, xolos bitta magnitofon yo'q, qolgan narsalar ABS, konditsionerlar bor, abagrev signallar, xolos holati zo'r. Mana shunday Gentra olish niyatida bo'lganlar bo'lsa, misol uchun 1-2-3 oyga yetmasa ozroq puli, uni ham iloji bor ekan, kutamiz deyapti akamiz. Mana aka ko'rishingiz mumkin 2023 kuzib, tex pasport 2024. Xullas, mana shunday Gentra olaman deganlar bo'lsa, bemalol bog'lanasizlar. Narxini akamiz 170 million so'm baho qo'yapti. Real olayotganlarga albatta kelishtirib ham beradi. Xullas, mana aka kalpaklar ham taqilmagan, mana patkirlarga qo'yiladigan rezaklar ham qo'yilmagan. Xullas, nomer taqilmagan. Zapaskalar ham bor, yangi. Xullas, yangi mashina olaman deganlar bo'lsa, bemalol akamizga ekranda raqamga bog'lanasizlar. 170 million so'm baho qo'yat, albatta kami bor, kelishtirib beradi. Xohlasangiz naqdga, xohlasangiz Cheriz bank, xohlasangiz pul yetmasa 1-2 oygacha ham kutamiz deyapti yetmaganini. Oladiganlar bo'lsa, bemalol bog'lanasizlar. Endi esa motorni ham ochishlarga ko'rsatib o'taman. Azamchamiz mana aka oldik kapotni ham ochib ko'rsatyapmiz. Mana motor qismini ham ko'rishingiz mumkin. Pachka mashin, hamma joyi yangi turibdi. Konditsioner, ABS ismi, xullas har taraflama zo'r yangi mashina olaman deganlar bo'lsa, endi akamiz 170 million deyapti, albatta kami bor, kelishtirib beradi. Ekranda raqamga bog'lanasizlar. Azamchamiz uy, do'kon, mashina reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, bemalol Telegramga murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Surxon media kanali. Videomiz yoqsa albatta like bosib, paylashishni unutmanglar. Keyingi videoga ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.